Assalomu alaykum qadrli do'stlar va ingliz tili o'rganuvchilari. Bu men Hamzayev Akbarali, ya'ni Profedigation ingliz tili o'qituvchisiman. Ko'p sonli talablarga ko'ra, sifrdan ko'proq bizga ustoz sifrni o'zbek tilida tushuntirsangiz yoki IELTSni o'zbek tilida tushuntirsangiz deb takliflar tushdi. Biz internetlarda ko'rishimiz mumkinki, ingliz tili ingliz tilida tushuntirilgan va ular yangi o'rganuvchilar qiyinchilikka duch kelgan. Bugun bizning birinchi mavzumiz bu readingga oid bo'ladi, matching headings va men bugun sifrni o'zbek tilida tushuntiraman. Ketdik. Readingimizni boshlashimizdan oldin siz bilishingiz kerak bo'lgan ma'lumotlar. First, if this type of question on the test, do it first. Agar sifrda readingimizda matching headings tushsa, demak uni biz birinchi qilamiz. Second, read the first one and two sentence and the last sentence of the each paragraph to understand the general meaning of the text. Ya'ni siz readingda birinchi va ikkinchi qatorlarini va oxirgi gapni o'qishingiz kerak umumiy ma'noga ega bo'lishingiz uchun. Third, if you still cannot pick one, move to the next. You come back. Ya'ni agar siz masalan ikkinchisini topa olmayotgan bo'lsangiz, bemalol uchinchisini davom ettiravering va siz oxirida qaytasiz ikkiga. And the last one, circle keywords in the headings. Va eng oxirgisi va eng muhimlaridan biri bu, siz keywords, ya'ni kalit so'zlar bilan birga ishlashingiz kerak bo'ladi. Va ko'pchilik so'rashadiki, biz reading qog'ozga tegmasak bo'ladimi deb. Albatta, siz ruchka, qalam ishlatishingiz mumkin. Faqatgina answer sheet javoblar varaqasiga tegizmasligingiz kerak bo'ladi. Ana endi biz sarlahalar haqida gaplashadigan bo'lsak, sarlahalarimiz bizda ikki xil yo'lda beriladi. Birinchisi harflar orqali, ya'ni A, B, C, D. Ikkinchisi esa sonlar bilan, ya'ni birinchi, ikkinchi, uchinchi paragraflar. A sarlavhalarimiz ham xuddi shunaqa. Sarlavhalarimiz yoki sonlar bilan 1, 2, 3 yoki rim raqami bilan ko'rsatiladi. Mana biz readingimizni hozir siz bilan boshlaymiz. Aytib o'tganimdek, do'stlar, biz paragraflarni o'qishni boshlaymiz. Va do'stlar, bilasiz, paragraflarni bizda bir yoki ikkita qatorni o'qiganimizni o'zi yetadi. Biz birinchi va ikkinchi qatori orqali 80-90% javobni topsak bo'ladi. Lekin ba'zi holatlar bo'ladiki, biz tekstni hammasini o'qimasak, ya'ni paragraf bitta paragrafda to'liq o'qimasak, javob topolmasligimiz mumkin. Boshlaymiz. The newspaper production process has come a long way from the old days when the paper was written, edited, typeset and ultimately printed in one building with the journalists working on the upper floors and the printing presses going on the ground floor. Ya'ni aytilishicha, gazeta ishlab chiqarish jarayoni ancha vaqtlardan beri davom etib kelmoqda. Ko'rishimiz mumkinki, jurnalistlar alohida binoda, chop etiladigan alohida binoda joylashgan. Ana endi biz sarlavhaga qaytamiz. Birinchisi, robots working together. Biz ko'rishimiz mumkinki, biz hozir umuman robot haqida o'qimadik. Demak, bu javob mutlaqo to'g'ri kelmaydi. Biz hozir 3 belgidan foydalanamiz. Birinchisi, question mark, so'roq belgisi. Ikkinchisi X, ya'ni noto'g'ri degani, uchinchisi tick va galochka qo'yamiz. Biz do'stlar, ishonchimiz komil bo'lganligi uchun hozir robots working together haqida umuman bizni sarlahamiz tekstimizga to'g'ri kelmadi. Biz oldiga X qo'yamiz. Keyingisi preparing LGs for takeover. Yo'q, LG haqida umuman bizda gap ketgani yo'q. X looking ahead. Oldindan qarash. Looking ahead. Bizda bu yerda future haqida umuman gap ketmayapti. Bunga ham X qo'yamiz. The LG's main functions. O'sha LG printerning asosiy funksiyalari. Bu haqida gap yo'q. Split location for newspaper production. Gazeta ishlab chiqarish uchun ajratilgan joy. Hozir biz nimaga bunga yaqin bo'lgan narsani o'qidik. Ana endi, hozir sizlar meni diqqat qilib eshitishingizni xohlayman. Do'stlar, qachonki siz mos keladigan sarlavhani topdingizmi? Siz ha, topdim deb birdan javobni yozishga shoshilmang. Nima bo'lishidan qat'iy nazar, siz oxirigacha tugatishingiz shart. Hozir endi bu sal ishonchi komil bo'lgani uchun bunga hech narsa qo'ymay turaman va keyingisini davom ettiramiz. Newspaper superseded by technology. Yo'q, biz umuman superseded technology haqida gaplashganimiz yo'q va o'qiganimiz ham yo'q. X qo'yamiz shuning uchun. Getting the newspaper to the printing center. Biz printing center haqida o'qidik, lekin gazetani bosma xonaga oborish haqida ma'lumot o'qimadik. Demak, bu ham X. Controlling the robots. Robotlarni boshqarish. Yo'q, biz robot degan so'z o'qimadik. Va oxirisi, beware of robots.
robotlardan ehtiyot bo'ling. Ana endi siz ko'rgan bo'lishingiz mumkinki, bizga mos keladigan sarlavha bu split location for newspaper production. Ya'ni gazeta ishlab chiqarish uchun ajratilgan joy. Buni biz ko'rishimiz mumkin, mana jurnalistlar uchun alohida etaj, bosma uchun alohida etajdir. Kingsa. Once the finished newspaper has been created for the next morning's edition, all the pages are transmitted electronically from the pre-press center to the printing center. Aytishcha, tayyor bo'lgan gazetani ertalabki nashrga yuboradi va yozilgan varoqlarni elektron shaklga ko'chirish haqida gap ketyapti. Redaktor ko'rgandan keyin albatta bosmaxonaga yuboriladi. Men sizga bir muhim narsani aytib o'tishim kerak. Ingliz tilida shunaqa tushuncha bor. You don't have to know every word. If you understand the general meaning, it's enough to find an answer. Ya'ni siz do'stlar, har bitta so'zlarni bilishingiz shart emas. Siz uning asosiy ma'nosini tushunsangiz bo'ldi. Javob ma'noga qaraladi. Ana endi biz sarlavhaga qaytamiz. Birinchisi, robots working together. Yana bir marta aytib o'taman, biz robot haqida umuman gaplashganimiz yo'q. Ikkinchisi, preparing LGVS for the takeover. LG haqida ham bizda gap ketgani yo'q. Looking ahead, oldindan ko'ra bilish, oldindan bashorat qilish ma'nosiga to'g'ri keladi. Yo'q, biz kelajak haqida umuman gaplaganimiz yo'q. The LG's main functions. LG'ning asosiy funksiyalari haqida ham biz albatta gaplashganimiz yo'q, ko'rib turganingizdek. Split location for newspaper production. Ana endi men sizlarga yana bitta narsani aytib o'taman. Bu matching hillingizda bitta yaxshi tarafi bor. Siz agar boshidan 1-chi, 2-chi, 3-chi sta to'g'ri javobni topdingizmi? Qolganlarini to'g'ri javobni topish koeffitsiyenti juda ham yuqori bo'ladi. Sababi, mana biz birinchisida split location for newspaper production ni topdik va biz bu javobni aniq bilamiz. Bunga qaytib to'xtalmaymiz. Nima demoqchiman? 10 ta savol bo'lsa, uji kengisida 9 tadan bittasini topishingiz kerak. Undan keyin 8 tadan bittasini, ya'ni siz oxirgacha borib, uji topish ehtimoli juda ham katta bo'ladi. Tushunarlimi? Newspaper superseded by technology. Technology haqida yana biz gapirganimiz yo'q. Getting a newspaper to the printing center. Ha, siz bilganingizdek, getting the newspaper to the printing center bu juda ham yaqin, chunki biz buni birgalikda qildik. Lekin aytib o'tgandim, yaqin bo'ladimi, to'g'ri bo'ladimi, biz baribir oxirgacha tugatib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Kings, controlling the robots. Robotlarni boshqarish haqida gap ketyapti. Beware of robots. Robotlardan ehtiyot bo'lish haqida gap ketyapti. Ko'rib turganingizdek, bizda to'g'ri javob albatta getting the newspaper to the printing center. Kings, a procession of automated vehicles is busy at the new printing center, where the Sydney Morning Herald is printed each day, with lights flashing and warning horns honking. The robots, to give them the correct name, the LGVs, or laser-guided vehicles, look for all the world like enthusiastic machines from a science fiction movie as they follow their own random path around the plant, busily getting on with their job. Ya'ni aytmoqchiki, avtomatlashtirilgan stanoklar har doimgidek band, ya'ni Sydney Morning degan gazetani chiqarish bilan. Bosma uskunalarining yoritgichlari va ogohlantiruvchi narsalari bor. Bir so'z bilan aytganda, ularni biz LGV deb chaqirar ekanmiz. Ana endi ko'rishimiz mumkin, robots working together. Robotlar haqida gap ketgan, lekin birga ishlaydimi, yo'qmi? Bilmadik, shuning uchun bunga biz question mark, ya'ni so'roq qo'yamiz. Ikkinchisi, preparing LGs for takeover. LG haqida o'qidik, lekin tayyorgarligi haqida o'qiganimiz yo'q. Looking ahead, yo'q, to'g'ri kelmaydi. The LG's main functions. Biz LG'ni o'qidik, lekin asosiy funksiyalari haqida o'qiganimiz yo'q. 5-inchisiga qaramaymiz. Newspaper superseded by technology. Texnologiya yo'q, bu to'g'ri kelmaydi. Getting the newspaper to the printing center. 7-inchisi ham to'g'ri kelmaydi, chunki biz buni topganmiz. Controlling the robots. Robotlarni boshqarish. Beware of robots. Robotlarni ehtiyot bo'lish. Ana endi ko'rib turishimiz mumkinki, birinchisi va oxirgisi bir-biriga o'xshash. Keling biz birgalikda uni boshdan oxirgacha o'qiymiz. A procession of automatic vehicles is busy at the new printing center where the Sydney Morning Herald is printed each day. With lights flashing and warning horns honking, the robots to give them their correct name, LGVs or laser-guided vehicles. Look for all the world like enthusiastic machines from science fiction movies as they follow their own random path around the plant, busily getting on their jobs. Automation of this kind is now standard in all modern newspaper plants. The robots can detect... Mana bu joyni iltimos diqqat bilan eshitamiz. The robots can detect personnel and alert security staff immediately if they find an intruder, not surprisingly.
Ya'ni nima demoqchiman? Oxirida ko'rishimiz mumkinki, hozirgi robotlar zamonaviy texnika bilan ta'minlangan va avtomatik tarzda ishlarga xabar beradi. Ko'rib turishimiz mumkinki, javob berdi Beware of Robots. Va biz sizlar bilan oxirgi tekstni o'qiymiz. Oxirgi tekstimiz nima haqida? The question newspaper workers must now ask, however, is how long will it be before the robots are writing the newspapers as well as running the printing center? Ana endi biz oxirgi savolga keldik va buni topishga qiynalmaymiz. Chunki men sizlarga boshida aytib o'tganman. Agar boshida 2-3 tasini to'g'ri topsangiz, sizda topish varianti juda ham ko'p. Va yana bir muhim ma'lumotni aytib o'tishim kerakki, matching headings, ya'ni sarlavhalarni bir-biriga taqqoslaganimizda grammatika ham bizga juda ham asqotadi. Mana ko'ryapmizki, hozir bizda how long will it be before, qancha vaqt kerak bo'ladi degan so'z orqali biz javobni topishimiz mumkin bo'ladi. Qancha vaqt kerak bo'ladi how long will it be ga to'g'ri keladi. Demak, buni topishimizga kelasi zamon, ya'ni future simple yordam berdi. Mana endi list of headings. Birinchisi, ko'rib turgan bo'lishingiz mumkinki, robots working together. Yo'q, robot haqida umuman gap ketgani yo'q, chunki hozir bu ishchilar haqida gap ketyapti. Ikkinchisi, preparing algae's for takeover. Yo'q, algae haqida gap yo'q. Looking ahead. Javobi aniq, looking ahead to'g'ri keladi, chunki kelajak haqida, future simple haqida gap ketyapti. Lekin men sizlarga aytganman, u to'g'ri javobni topganimiz bilan oxirgacha o'qishimiz shart. 4-inchisi, the algae's main functions. Yo'q, algae haqida. Split location. Biz bu 5 ni allaqachon tanlab bo'lganmiz. Newspapers superseded by technology. Yo'q. Getting the newspaper to the printing center. Bu javob ham tanlangan. Controlling the robots. Robotlarni boshqarish haqida gap yo'q. Beware of robots. Bu javob tanlangan. Biz ko'rgan bo'lishimiz mumkinki, looking ahead eng to'g'ri javob hisoblanadi. Do'stlar, bu darsimiz sizga foydali bo'ldi deb o'ylaymiz. Va bitta ingliz tilida seeing, ya'ni ularda mashhur so'zlar bor. Practice makes perfect. Siz endi buni bildingizmi? Siz ko'proq praktika qilishingiz kerak. Va eng asosiy narsa, siz bularni qilib bo'lgandan keyin javoblarni tekshiring. Noto'g'ri qilgan bo'lsangiz, siz aniq nega xato qilganligingizni ko'ring. Qayta-qayta o'qing. Chunki we learn from mistakes. Xatolardan o'rganamiz. Va ko'pchilik mendan so'ragan, ustoz, agar biz hamma tekstni o'qimasak, so'zlarni tushunmasak, bizga sefer bilan IELTS degan nima keragi bor deyish mumkin. Ular ham sizni har bitta so'zni tushunish uchun yaratmagan. You should understand the general meaning of the text. Ya'ni siz tekstni umumiy tushunsangiz, buni o'zi yetarli javobni topish uchun. Aziz do'stlar, o'ylaymanki bizning video darsimiz sizga yoqdi. Keyingi darslarda ko'rishguncha, xayr.